Kafel qimmat, o'rnatish muammo. Ustasini top, ustasini narxi osmon. Undan tashqari o'rnatishga juda ham ko'p vaqt ketadi. Hozir sizga kafeldan ancha arzon, o'rnatish ham oson bo'lgan bitta mahsulotni topib qo'ydim. Ya'ni PVC panel. PVC panelimiz Dekomatik firmaniki bo'lib, bu firma bozorda 10 yillik tajribaga ega hisoblanadi. Undan tashqari buni qulayligi, afzalligi nimadan iborat deydigan bo'lsangiz, issiqqa, sovuqqa chidamli bo'ladi va egiluvchan bo'ladi. Undan tashqari buni xohlagan dizayn topsangiz bo'ladi. Yog'och ko'rinishida deysizmi, marmar ko'rinishida, 3D varianti. Xullas, xohlagan variantini kelib do'konimizdan tanlab, tanlab chirtib olib ketsangiz bo'ladi. Eng asosiysi, o'rnatish juda ham oson. Ustiga ko'p vaqtingizni ketkazib, mablag'ingizni ketkazib o'tirmaysiz, o'z uyingizga borib bemalol установка qilib tashlasangiz bo'ladi. Bu PVC panellarni oshxonamizga, hammomimizga yoki bo'lmasa TV zonalarga, umumiy olganda uyimizni dekoratsiyasiga ishlatsak bo'ladi. Siz uchun ancha foydali bo'ladi va uyingizni dizaynini ham anchagina qimmat ko'rsatadi. Xullas, bu mahsulotlarimiz sizga qiziq bo'lgan bo'lsa, bizga murojaat qilasiz, yetkazib berish xizmatimiz ham sizlar uchun mavjud. Narxlari ham anchagina arzon.